Ana endi без права borib гулять qilasiz, ГАИ to'xtatsa, Saturnni otasi bo'laman deysiz. Mana bu boshqacha bo'ladi. Xudo xohlasa, sizga можно. Hurmatli haydovchi, texpasportingizda Spark deb yozilgan. Siz esa Jiguli minib kelyapsiz. Iltimos, tepada boshliqlar qarab turibdi. Xizmatchilik hujjatlaringizni taqdim eting, iltimos. Ukam, meni tanimadingmi? Men Saturnning otasiman. Uzr, tanimadim. Yo telefon qilaymi? Akajon, qonun hammaga barobar. Iltimos, mashinadan tushing. Oh, ukam, san tushunmaysan ekan. Bu yoqqa kel. O, nov Spark ko'ryapsanmi? Ana ket. Ha, nov simni ustidagi qushni ko'ryapsanmi? O'shayam Saturnni taniydi. San nimaga tanimayapsan? Mani o'g'lim oktagonni qiroli. O'zbek legendasi. Aka, sizni to'xta. Bo'ldi, ukam. San bilan tegishli joyda gaplashamiz. Hozir shoshyapman man. To'yga ketyapman. Charchamanglar. Yaxshi ishlanglar. Kechqurun gaplashamiz. Man любой yerda доказать qilaman. Aka, to'xtang. Hurmatli haydovchi, dokumentingizni oling. Dokument sanga.